Davom etamiz. Farg'onada tadbirkorning murojaatiga asosan kontrafakt mahsulotlar aylanmasiga chek qo'yildi. Hozir shu haqda. Farg'ona shahrida faoliyat yuritayotgan tadbirkor tomonidan uning mahsulotiga o'xshash kontrafakt mahsulotlar sotuvga chiqarilayotgani, bu esa savdo brendi va mijozlar ishonchiga salbiy ta'sir ko'rsatayotgani haqida Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasiga murojaat kelib tushdi. Dastavval bozorda bizning mahsulotni qalbakisi paydo bo'lganligini mijozlarimizdan eshitdik. Ular ham ijtimoiy tarmoqlarda targ'ibot qilishganda o'zimiz aloqaga chiqib mahsulotni buyurtma ham berib ko'rdik. Qadog'ida va tarkibidagi giyohlarimizni u mahsulot bilan tubdan farq qilayotganini o'zimiz ham guvoh bo'ldik. Mana hozir bojxona xodimlari tomonidan bu mahsulotni O'zbekistonga kirib kelishligi bo'yicha maxsus chora-tadbirlar ko'rildi. Kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida oldindan kuzatuvga olingan Farg'ona shahrida harakatlanayotgan Nexia 3 rusumli avtotransport vositasi to'xtagan vaqtida xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Tekshiruv jarayonida mashinada yo'lovchi sifatida ketayotgan fuqaroga tegishli xorijda ishlab chiqarilgan, ammo bojxona rasmiylashtiruvdan o'tganligini tasdiqlovchi hujjatlari bo'lmagan tovarlar borligi aniqlandi. Chetdan noqonuniy ravishda olib kirilayotgan mazkur biologik faol qo'shimchalar ekspertiza xulosasiga ko'ra kontrafakt mahsulotlar ekanligi tasdiqlandi. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida umumiy qiymati 101 million so'mlik 226 dona kontrafakt biologik faol qo'shimchalarni muomalaga kiritishning oldi olindi. Ushbu holat yuzasidan yig'ilgan hujjatlar sudda ko'rib chiqilib, ushbu mahsulotlarni majburiy tartibda yo'q qilinishi belgilandi hamda huquqbuzarga nisbatan jarima jazosi tayinlandi.